janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir etiki harom yeb o'sgan bo'lsa albatta u do'zax o'tida eriydi deganlarda albatta do'zaxga tushmay qolmaydi harom yegan et demak siz bilan biz farzandlarimizni noqobilligidan shikoyat qilamiz yoinki xotinlarimizni noqobilligidan shikoyat qilamiz aybni birovdan farzandimizdan yo xotinimizdan ko'rishni boshlaymiz ular yomon deymiz vaholanki unday emas ayb o'zimizda ekan nimaga biz o'sha haromni ularga yegizib qo'yganmizda xotin kishi qachon do'zaxga tushadi eriga itoatsiz bo'lsada demak siz bilan biz unga harom yegizib qo'yganimizdan keyin eriga itoatsizlik qilar ekanda u asosiy sababchi o'zimiz ekanda farzandlar qachon do'zaxga tushadi ota onasini xafa qilsada demak o'zimiz harom yegizib do'zaxga kiradigan qilib qo'yganmiz do'zaxga kirishni sababini qilar ekanda u ota onasini xafa qilar ekan demak ayb o'zimizda ekan